Hiç Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamni sog'inganmisiz? Hech biror marta sog'inib ketdim deb ba'zan o'tib ketgan otamiz esimizga kelganda necha yil bo'lib ketgan bo'lsa ham beixtiyor ko'zga yosh keladi. Onamizni eslaganda beixtiyor ko'zimizga yosh keladi. Ba'zan o'zimiz eslab yig'laymiz. Bir xotiralarni ko'rganda eslaymiz. Lekin ba'zan shu savolni o'zimga ham beraman, boshqa birodarlarga ham berib ko'raman. Hech Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sog'inib yig'lab o'rganmisiz? Agar o'shinday qilmagan bo'lsangiz, men bir gapni aytaman, omonat shu paytgacha kelgan 14 asr muqaddam burungi gapni aytmanki, buni eshitgandan keyin sog'inib yig'lamay iloji yo'q. Biz u zotni sog'inib yig'lamagan bo'lsak-da, u zot siz bilan bizni eslab yig'laganlar aslar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam men birodarlarimni sog'indim deganlar. O'ziga yosh olganlar. Birodarlarimni sog'indim deganlar. Hatto yonida turgan sahoba-i kiromlar ba'zilari so'radilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, biz emasmi birodarlaringiz?" deganlarda, "Sizlar mana sahobamsizlar" dedilar. Birodarlaringiz kim? Birodarlarim mendan keyin meni ko'rmasdan menga iymon keltirgan ummatlarim dedi. Sog'inib ko'zlariga yosh oldilar. Lekin biz biror marta sog'inmayapmiz. Ko'pchilikni ichida o'tirib eslaymiz, lekin yolg'iz uylarda mana shunday kunlarda kechqurun tahajjud o'qib, ko'zimizga yosh olib, biz har bir qadamimiz u zot bizga xotira bo'lib kelish kerak. Biz otamizni yaxshi gaplarini eshitganda xotira qilib yuboramiz. Hatto shirin taomlarni qo'yganda xotira qilamiz. Onamizni xotira qilamiz. Bir-birimizni ko'rganda yoki bir rasm suratini ko'rib qolganda yoki hozir telefonda yozib olgan bo'lsa, yozilingan tasvirni ko'rganda xotira qilamiz. Ammo biz bir kunda har qadamimizda u zotni eslatib turadigan sunnatlarga yo'liqamiz azizlar. Har qadamimizda bizni eslatadi. O'rnimizdan turib to kechqurun uyquga yotgunimizcha har bir qadamimizni ziyrak ko'z bilan, teran aql bilan ko'rsak, u zotning sunnatlari bizni eslatib turadi. Namozdan boshlab. Shunday ekan, biz ham u zotni sog'inishligimiz kerak azizlar. Sog'inish deganda nafaqatgina oddiygina ko'ziga yosh olib qo'yish, balki mana shu sog'inishligimizni hayotga tatbiq qilishligimiz lozim bo'ladi.